Mana navbat 4 siga yetib ketdi. 4 sini maqtashda boshlaymiz. O'rganinglar, ko'rganinglar, orsiykan, chorsiykan, ullaykan, gullaykan. Aynonamiz, qaynonamiz, iyo bolami, kiyo bolami, ellarni, bellarni ahkam, mahkam isib yursin deb, mahkam tursin deb. Quda tomondan, quda tomondan orslarni, chorslarni beribdi, beribdi. Noyimiz, kenoyimiz, kechalari, kechalari, oyoqlarda, sovuqlarda, o'llariga, qo'llariga iynalar, ninalar, anchilsa ham, sanchilsa ham, o'zlarini, so'zlarini iyo bolay, kiyo bolaga yozgan ekan, yozgan ekan. Emek demek kenoyimizni, kenoyimizni o'zlarini, so'zlarini o'qishni, to'qishni boshladi, boshladi. Shohruh aka, qalaysiz? Qaysi qizni tanlaysiz? Qizlarni qo'yib turing, avval meni eplaysiz. Esingizdan boshda menga gap otuvdingiz. Sizga qaramay ketsam, orqamdan tosh otuvdingiz. Keyin xatlar yozuvdingiz, ko'shamizga kelavdingiz. Bir safar chiqmay qo'ysam, uyimgacha kiruvdingiz. Ish qilib yedirdingiz, meni ham sevdirdingiz. Keyin o'zingiz bildirmay, qizlar bilan yuruvdingiz. Bir safar ushlasam qarg'anib turib oluvdingiz. Oldingizda tursam ham qizlarga gap otardingiz. Meni bilmaydi-da deb bekitib nos chekardingiz. Ashinda ham ichardingiz, to'y kuni ichardingiz. Salgina oshib ketsam ko'chamizga kelardingiz. Shunda ham tek ketmasdingiz. Meni ila chaqirardingiz. Voy men babi chiqmayman-da. Kuta-kutasi bo'lib xurra yotib yotardingiz. Moshina ham minardingiz, qo'qonlarda yurardingiz. Oho, agar men aytsam, 50 to'ram yurardingiz. Bo'ldi, ketdi u kunlar. Endi birgamiz tunlar. Mayli, zato erishdik, ne bo'lsa ham u kunlar. Endi zato birgamiz tugaguncha bu kunlar. Deb turib, enoyimiz, kenoyimiz to'ygacha bo'lgan holatdagi vaziyatlar rivojini ko'targan, to'ydan keyingi holatdagi vaziyatlar rivojini birozdan so'ng eshitamiz. Hozir esa Boburjon iltimoslari dunyo yuzini ko'radi. Davom etamiz. Demek enoyimizni, kenoyimizni o'zlarining so'zlarini o'qishni, to'qishni boshladik. Mana men ham yotibman. Erim uxlab yotibdi. Voy, atay qilganday bir pastda tong otibdi. Yana kiyinish kerak, ko'cha supurish kerak. Hammadan ham birinchi gazga suv qo'yish kerak. Ishlarni besh qilib qo'yib, bida kelsam, erim yo'q. Qaynugam ko'ribdi, tong saharlab ko'chada Bobur bilan yuribdi. Bobur jonda saqachiq, mashinani sotibdi. Bozorda biri xaribdi, 70 mingga yotibdi. Erimga ham hayronman, kiyinib ketibdi. Ertalabdan yer uchdi, uja aytmasdan ketibdi. To'g'risini aytori, uyg'otmasdan ketibdi. Yana tarallab edot, davom etadi hayot. Qizaloqlik paytimmi, unutmayman men doim. Maza qilib o'ynardik qizlar bilan har doim. Quyosh botdi, tong otdi, oradan yillar o'tdi. Meni ham bo'yim yetdi. Hozir menga qiyinroq. Avval sahar turmasdim, turmush nima bilmasdim. Mahallada kelinlar hafta kunni so'rashsa, umuman qiziqmasdim. Payshanbani qadrini to'g'risi men bilmasdim. Erim o'zi san'atkor, doim to'yda yuradi. Har sohadan bir shingil videoga ham oladi. Kimga qanday muomala qilishni ham biladi. 50 mingni naqdashi videoga beradi. O'zi topib boradi, xatimida ham yuradi. Normalnisi ko'rinsa sirrazi yediradi. Mana bir kun ham o'tdi, quyosh ham kirib ketdi. Erim to'ydan kelguncha ikkita zakaz kelib ketdi. Erim to'ydan keldi-yu boshqacharoq bo'lib ketdi. Uydagilar bilmasin, bugun roza sotdi. Unisi ham mayli, rezi kirib ketdi. Menga ish buyurib qo'yib, o'zi uyquga ketdi. Menga hamda abidni ertalabdan kutaman. Qarang, kirsam yotish boshqacha, yerga qarab yotibdi. Turing desam turmaydi. Voy, turgazmasam bo'lmaydi. Payshanba ham haftada 2 marta kelmaydi. Lekin bizga farqi yo'q. Shanba, bozor, dushanba. Voy, kelaversin seyshanba. Chorshanbada birgamiz. Payshanbani bilasiz. Hayot go'zal, yashash soz. Faqatgina uxlash oz. Deb turib, enoyimiz, kenoyimiz to'ydan keyingi holatdagi vaziyatlari vojini ham ko'taribdi. Demek oralari jo'lalari, orslari chorslari, iyo bolaga, kiyo bolaga ulug'osinmi, qullug'osinmi? Ulug'osin!